Havo. Ko'p ko'p заказ bor, yaxshimi? Keyin safar katta mashina kelamiz, yaxshimi? O'ynaydigan pul mashina. Xo'p. Yaxshimi? Assalomu alaykum, obunachilar. 1424 klientlari, biza sovg'a berishda davom etamiz. Oqshom sovg'alar tarqatdik. Bugun yana davomini tarqatamiz, xudo xolasa. Sovg'alar yangi yildan tarqatamiz. Sovg'alarimiz ko'p, hamma yosh bolalar uchun sovg'alarimiz dum ko'p. Ko'p ko'p заказ beringlar, biza hammangizni xursand etamiz yangi yilda. Hammangizni sovg'alarimiz bor. 1424 nomer 1. Ana 6-o'rinni olibdi ekan, shuni подарка larni bermay keldik. Ana, tabriklaymiz 6-o'rin bilan. Inang, sovg'amiz. Yine şu taksicilerimiz 14-24'te hem muhakta aytamız, üzlüksüz gelediler. Xudayım buların yolları ak, yoldaşları hak olgay, hem muhakta yaxşı günlerde, yaxşı işlerde işlemek ki bulara Allah'dan sorayman. Bugun Bag'at Pizza geldik. Bag'at Pizza 6-o'rinni olibdi. Yaqinda заказ etib boshladi. Доставка lar полный 1424 dan berib turibdi. Fen bor. 6-o'rinda fen. Tabriklaymiz. 6-o'rin olsalar. Bu yerni aktiv bo'linglar, birinchi o'rinni olinglar. Sovg'amiz. Qani? 1424 to'g'risida bir yaxshi fikrlar bo'lsa, 14-24'te gap yo'q. Доставка chiqarsak ham vaqtida keladi taksilar. Доставка lar issiqqina borib turibdi. 14-24'te katta rahmat. Biza hamma sovg'alar tarqatib bo'ldik. Ko'p odam videoga tushishni istamadi. Shuning uchun ko'p xotin qizlar ekan. Shuning uchun 2-3 video ishladik bo'lgani. Qolganlari istamadi, qo'ymadik. Lekin hammaga sovg'alar tarqatdik. Hammasi xursand bo'ldi. Xudo xolasa, keyingisi yangi yilda bo'ladi. Yangi yilda hammani xursand etamiz. Hammaga sovg'a tarqatamiz, xudo xolasa.